Dastlab bu sohada poytaxtimizda amalga oshirilgan ishlar to'g'risida ma'lumot berildi. Toshkent shahrini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish dasturiga asosan joriy yilda moliyalashtirishning barcha manbalari hisobiga 3.7 milliard dollar investitsiya o'zlashtirilgani qayd etildi. Qiymati 11 trillion so'mlikdan ziyod 306 ta loyiha foydalanishga topshirilib, qariyb 13 mingta yangi ish o'rni yaratilgan. Misol uchun Bektemir tumanidagi DSK binokar mas'uliyati cheklangan jamiyati 504 milliard so'mlik investitsiya hisobiga temir-beton mahsulotlari, Sergel tumanidagi Bek Mega Textile korxonasi 119 milliard so'mlik investitsiya evaziga to'qimachilik tovarlari ishlab chiqarishni tashkil etgan. Bu boradagi ishlarni izchil davom ettirish maqsadida 2021-2023 yillar uchun 109 trillion so'mlikdan ziyod 1277 ta investitsiya loyihasi shakllantirildi. Shundan 4868 million dollari xorijiy investitsiya va kreditlar bo'lishi mo'ljallangan. Bu sa'y-harakatlar 86 mingga yaqin ish o'rni tashkil etish imkonini beradi. Joriy yilda mazkur loyihalar doirasida barcha manbalar hisobidan 4.1 milliard dollar investitsiya o'zlashtirilishi belgilangan. 454 ta loyihani ishga tushirib, qariyb 29 ming kishini ish bilan ta'minlash maqsad qilingan. 2021 yilda tijorat banklari tomonidan amalga oshiriladigan yirik investitsiya loyihalari taqdimoti ham o'tkazildi. Mamlakatimizda zamonaviy texnologiyalarni jalb etgan holda eksportbop va import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarishga katta e'tibor qaratilmoqda. Xususan tijorat banklari tomonidan 2021 yilda 120 trillion so'm miqdoridagi yirik investitsiya loyihalarini moliyalashtirish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari qurilish materiallari, yengil sanoat, qishloq xo'jaligi, nefть-кимё, mashinasozlik va boshqa tarmoqlarda qiymati qariyb 1 milliard dollar bo'lgan 14 ta yirik investitsiya loyihasi ishlab chiqarilgan. Masalan, Sirdaryo shahrida faoliyat yuritayotgan polietilen qop va yengil konteynerlar ishlab chiqarish korxonasida 2 mingga yaqin kishi mehnat qilmoqda. Buning davomi sifatida o'z sanoat qurilish bank tomonidan spanbond-melblaun noto'qima matolarini ishlab chiqarishga qaratilgan 94 million dollarlik loyiha rejalashtirilgan. Umuman aytganda yangi loyihalar samarasida maxsus texnikalar, polimetal mahsulotlar, geosintetik materiallar, mineral paxta asosida qurilish plitalari, quvur, oyna va boshqa mahsulotlar tayyorlashni yo'lga qo'yish, meva-sabzavotchilik klasterlari hamda kichik sanoat zonalarini tashkil etish ko'zda tutilgan. Davlatimiz rahbari loyihalarni hududlarning ijtimoiy-iqtisodiy salohiyatidan kelib chiqib, oqilona joylashtirish, sanoat infratuzilmasini yaxshilash, klaster va texnoparklar tashkil etish bo'yicha ko'rsatmalar berdi.